Arslondayin qo'zg'aling. Issizman der alp qomatli yigitlar. Nolishlari yuragimga cho'g' botdi. Ro'zg'or uchun g'am chekkanda ojiza, chidolmadim, ko'zlarimga yosh qotdi. Ro'zg'or yuki og'ir, buni bilsangiz, siz baxtlisiz mahkam tutib ketsangiz, shukr qilib yashash kerak boriga, ne qilarsiz yo'qchilikni ko'rsangiz. Temuriylar avlodimiz aslida, ulug' zotlar o'tgan bizning nasldan, ular qurgan buyuk saroy qasrlar, siz nimani epladingiz, aytingchi? Muhtojlikdan egilganda ayoling, or nomusni o'ylab ozroq uyaling. Ro'zg'or yukun tortmoqlikni sharaf deb, jon kuydirib arslondayin qo'zg'aling.